Yo'l yo'q, chora yo'q ularni bir nima qilgani. Yana kelinglar, o'qitib beramiz Turkiyada, Hindistonda onkologlarda bepul o'qitib beramiz desak, bilasizmi, birortasi kelmaydi. Bilimlari oshib toshib yotgandanda. Mana, ximiyalarni sxemasini ko'rib chiqqan mutaxassislar kulishyapti. Ta'sir qilmaydigan, shu o'simtaga ta'sir qilmaydigan, ularni o'stirib yuboradigan ximiyalar quyib yuborgansizlar, hurmatli hamkasblar. Shu darajada haligi qonni qaynatadigan holatlar borki, ta'sir qilmasa, endi buni quyib ko'ramiz, buni quyib ko'rdik, endi buni dozasini oshirib ko'rsakchi, haligi ovqat sho'r bo'lsa, tuz solsakchi, anaqa solsakchi, bitta anaqa suvini ko'paytirsakchi. Bu ovqat emas, bu hayvon emas, bu nima emas, bu bolaku. Bolani saqlab qolish haqida, agar qo'lingizdan kelmasa, siz bilasizku qayerda saqlab qolish mumkinligini, manga nisbatan siz yaxshiroq bilasizku. Masalan, o'tgan yili bitta misol.